Assalomu alaykum barcha barchaga. Namangan shahri markaziy stadionda O'zbekiston Super Ligasi 18-turning markaziy o'yini e'tiborimiz markazda bo'ladi. Markaziy yoki markaz so'zini 3 marta ishlatayapman, bejizga emas. Mana bu o'yinning ahamiyati juda ham katta, ayniqsa chempionlik kurashida chiqib kelishmoqda. Super Liga 18-tur. Namangan markaziy stadionda Navbahor va OKMK jamoalari bugun o'zaro bahs olib borishadi. Uchrashchi Oybek Yunusov, UzPFL vakili komissar Akobirxo'ja Shukrullayev, VAR hakami Avar Akmaljon Rahimov. Milovich va Golban markaziy himoyada, Boltaboyev Jokich tayanch zonasida, hujum ortida Skandarov, chap qanotda Sobirjonov, o'ng qanotda Abdumannopov, markaziy hujumda Toma Tabatadze harakat qiladi. 4-2-3-1. Jamoaning joylashuvi. OKMK Komilov chapda, Rahmonov o'ngda, Ismoilov va To'xtaxo'jayev markaziy himoyada, Abdullayev Tursunov tayanch zonasida, Haqnazariy hujum ortida, Sanchez o'ng qanotda, Gadoyev chap qanotda. Bu hakam markaziy hujumchi, jamoa mutaxassis. Hakamning hushtagi chalindi. Uchrashuvga start berildi. Birinchi bo'lib OKMK vakillari o'yinni boshlashdi va oldinga to'pni yetkazib berishmoqda. Navbahor jamoasi esa hozir himoyaga e'tibor qaratmoqda. Yaxshi imkoniyat OKMKda, zarba yo'llandi. O'tkirbek Yusupov qutqaryapti. Yana bir urinish bo'lishi mumkin edi. Xavfli hujumni takroran ko'ramiz. Gadoyev jarima maydoniga yorib kirdi va darhol yo'qotdi. Skandarov uning zarbasidan keyin Ergashev to'pni ushlab olyapti. Va albatta darvozabonning ham mehnatini alohida e'tirof etish kerak. O'tkirbek Yusupov juda ko'p qutqaradi. Hozir esa Buakining zarbasi va aytganimdek O'tkirbek Yusupov qiyin va Martin Buake bo'sh qoldirildi. Hech kim qo'riqlamadi. Qaniki Yusupov to'pni egallab xavfni bartaraf etdi va jamoasining hujumini boshlab bermoqda. Navbahordan hujum chap qanotdan to'p jarima maydoniga olib kirildi. Zarba yo'llandi. Botir Ali Ergashev bu safar jamoasini goldan qutqaryapti. Doniyor Abdumannop harakat qilib raqibga imkoniyat qoldirmadi va oldingi chiziqqa to'p yetkazib berildi. Birga bir vaziyat, zarba Ergashev jamoasini. Biz o'yin so'ngidagi xavfli vaziyatni takroran ko'ramiz. Bu Doniyor Abdumannopovning oldinga o'tgan vaqti va zarbasi. Bu ikkinchisi. Toma Tabatadze kirib bordi va zarba yo'lladi. Ergashev har ikkalasida jamoasini goldan qutqarib qoldi. Xavfli vaziyatlar bo'yicha hozir Navbahor vaziyatni tenglashtiryapti. Demak, teng kurash ko'rdik birinchi 45 daqiqada. 15 daqiqa tanaffus, biroz tin olamiz va tezda qaytamiz. Bizdan uzoqlashmang. Aytdi. İkinci taymda OKMK chap, Navbahor o'ng tomondagi darvozani qo'riqladi. Birinchi taym haqida biroz ma'lumot bersak, umumiy taymni OKMK yaxshi o'tkazdi. Shunga yarasha xavfli vaziyatlar ham yarata olishdi Mirjalol Qosimov shogirdlari. To'p nazorati ham mehmonlarda bo'ldi. Taym yakunida Navbahor faollashdi, ikkita yaxshi hujum tashkil etdi va har ikkalasi Botirali Ergashev darvozasi daxlsizligini saqlab qola oldi. Dastlabki 45 daqiqa xulosasi, eng yaxshi o'yinchi bo'lish uchun da'vogarlar har ikkala jamoa darvozabonlari O'tkir Yusupov va Botirali Ergashev. Ikkinchi 45 daqiqa qanday bo'ladi? Ikkinchi 45 daqiqada qaysi jamoa faol o'ynaydi? Kuzatib bilib olamiz. Bosh hakam Temurbek To'xtasinov ikkinchi bo'limni boshlab beryapti. Navbahordan birinchi pas oldingi chiziqqa. Toma o'tkazdi qanotga. Asadbek Sobirjonov hujumni ko'rib olamiz. Keyin 91 markaziy hujumchi. OKMKning hujumi, zarba. Endi bu O'tkirbek Yusupovga hech qanday muammo tug'dirmaydi. Iskandarov, Jamshid
Yaxshi pas. Oston O'runov topni qabul qilyapti. Zarba! Va Botiroliy Ergashev topni qaytardi. Yandarovdan ajoyib pas. Oston topni qabul qildi. Keyin chap oyoqda zarba beryapti. Ha, Botiroliy Ergashev oyoq bilan topni qaytarib qoldi. Hozircha darvozabonlarning o'yini bo'lyapti. O'y qanotdan chiroyli harakatlar va jarima maydoniga pas. O'runov zarba! Va Botiroliy Ergashev. Ostonda ikkita ketma-ket vaziyat, har ikkalasida aniq zarba va har ikkalasida Botiroliy Ergashev qutqaryapti jamoasini. Zo'r ochildi Oston. Endi unga to'p yetib kelmoqda. Luka Chermel top maydonda qoldi deb baholashdi. Oston O'runov, Oston o'zi yaqinlashib bormoqda. Chap oyoqda zarba yaqin burchakka. Ergashev bu safar ham jamoasini goldan qutqaryapti. Ko'rish kerak, top. Top chiziqni tark etdimi yoki ichkarida qolganmidi? Aniq ko'rinmadi. Toma Tabatadze o'zi kirib bordi, zarba yo'lladi. Burchak topi. Tabatadzening hisobida ham 7 gol bor. Bilasiz, bu hujumchi mavsumning birinchi qismini Vodiyning boshqa bir jamoasi Neftchi tarkibida o'tkazdi. Neftchida o'zini ko'rsatdi, keyin Navbahor uni o'z safiga. 87. daqiqa 0-0. Navbahor hujumda. Toma Tabatadze top bilan qanotga topni qoldirdi. Keyin jarima maydoniga pas, zarba. Qanday imkoniyatdan foydalana olishmayapti hozir. Temurxo'ja Abduxoliqov hakamga e'tiroz bildiryapti. Toma. Keyin Abduxoliqovga pas berdi. O'yindan tashqari holat yo'q edi. Toma Tabatadzega to'pni yetkazmoqda. Oston O'runov. Oston zarba. Raqib qarshilik qildi. Yana bir urinish. Toma uning zarbasiga aniqlik yetishmayapti. Tabatadze. Rahmonov qutqargan ekan. Rahmonov to'pni qaytardi. Oston O'runovning zarbasida. Keyin Tabatadze. Bo'ldi. Temurbek To'xtasinov uchrashuvni yakunlayapti. 0-0. Farq chempionlik kurashida kattalashmoqda. Paxtakor yaqqol yetakchi. Navbahor 2-chi o'ringa ko'tarilmoqda. 34 ochko. Paxtakorda 41 ochko. OKMK safarda bir ochkoni qo'lga kiritmoqda. Lekin qadrli do'stlar,